رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودين. السلام عليكم. Agar men sizga shayton haqida borini aytadigan bo'lsam, u bolalarga nisbatan shafqatsiz va bu uning qanchalik yovuzligiga yaqqol isbot bo'la oladi. Shaytonning hiylalari. 7-chi qism. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek, hech qanday bolakay yo'qki, shayton uni turtmasa va siltamasa. Subhanalloh. Xuddiki bu siltashlar seni mening dushmanimsan degandik va hatto bolaning tug'ilganiga bir daqiqa bo'lmagan bo'lsa ham. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlar, shaytonning bu turtish siltashlari sabab bolakay chinqirib yig'lashni boshlaydi. Aka-singillar, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bizga farzand ato etilganda nishonlashimizni va xursandchilik qilishimizni buyurganlar. Va u zot shayton borligini esimizdan chiqarmasligimizni ham ta'kidlaganlar. Shayton bizni xursandchiligimizni yakson qilishga urinadi va albatta o'sha shayton har doim biz va bizning oilamizning izida ta'qibda. Va Alloh aytadiki: "Washarikhum fil amwali wal aulad." Shayton bolali bo'lganimizda bizni boshqarishga urinadi. Bolaga qaysi ismni tanlashimizdan boshlab, hatto uni qaysi maktab va qanday ta'lim berishimizga qadar aralashishni xohlaydi. Shayton har bir qarorimizga ta'sir ko'rsatishni xohlaydi. Va albatta, bolalarni fitratlaridan ajratish maqsadida. Aytgancha, aka-singillar, bola Allohni qabul qilish uchun tayyor fitratda keladi. Bu ularning ichki tabiiy holati. Ammo shayton bolalarni o'zgartirishga, do'stlari, televizor va hatto ota-onalari orqali shunday tabiatini o'zgartirishga harakat qiladi. Va shu zaylda ota-onalarini qo'rqizib, o'z ta'ziqini o'tkazadi. Moliyaviy jihatdan ham, fikrlar va xayollarini ham siqib, islomiy ta'lim va Allohga yaqinlashtiruvchi narsalardan uzoqda qo'yadi. Va o'rniga unchalik ham zarur bo'lmagan narsalar bilan band qiladi. Esimda, o'zim yaxshi taniydigan og'aynim bilan bolalarni juda ham ajoyib bo'lgan islomiy maktabda o'qitish haqida gaplashganimda, otaning yagona bahonasi faqat maktab juda ham qimmat bo'lgan edi. Muammolar boshqa umumta'lim maktablari yaxshiligi yoki boshqa shunga o'xshash muammoda emas, balki faqat pulda edi. Va qarangki, bir qancha haftadan so'ng ota o'z mashinasini yangi va qimmat bo'lgan mashinaga almashtirdi. Bu sarflangan pul bolaning o'sha maktabda yillab o'qishiga yetardi. Va men u bilan gaplashganimda u aytdiki: "Ah, bilmaysan-da, bu juda ham yaxshi narx edi. Men bunday taklifni rad eta olmadim," dedi. Subhanalloh. Alloh uni, bolalarini va albatta bizni ham o'z asrasin. Lekin shaytonning nayranglaridan ogoh bo'ling. U bizga nima sababdan degan savolga 70 ta bahona topib beradi. Masalan, biz 10 yashar bolamizni namoz o'qishga buyurmasligimiz kerak. Nima sababdan? Chunki uni ertasi kuni topshiradigan topshiriqlari bor. 4-5 daqiqa topshiriqlariga ta'sir qiladimi? Bu yerda yechim muvozanatni saqlashda. Alloh Qur'onda aytadiki: "Ya ayyuhal الَّذِينَ آمَنُوا أي odamlar, hamma e'tibor qilsin, hamma e'tiborli bo'lsin. أنفسكم وأهليكم نارا. Ey iymon keltirganlar, o'zingizni va ahli-yolingizni yoqilg'isi odamlar u toshdan bo'lgan o'tdan saqlang. Bizning ishimiz farzandlarimizni kufrga kirmasligi uchun qo'limizdan kelgan barcha ishni qilish va bizning muvaffaqiyatimiz bolaning qanday bo'lib ulg'ayishida emas, balki bizning qanchalik zo'r berib harakat qilishimizda. Bu albatta Allohga duo qilish bilan boshlanadi. Nima uchun deysizmi? Bolalarimizni shayton nayranglaridan himoyalash uchun. Men hozir sizga ikkita duoni aytaman va barchangiz buni yodda tutgaysiz. Alloh o'zi qo'llasin. Birinchi, Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam quyidagi chiroyli duoni nabiralarga aytishga odatlangandilar. Al-Hasan va Al-Husaynga Alloh o'z panohida asrasin. Aytar edilar kim? A'udhu bi kalimatillahi tamma. Ya Alloh, o'zingning kalomingdan panoh izlayman. Nimadan? Ya'ni quyidagi 3 ta narsadan. Min kulli shayton. Barcha jinlardan. Esingizdan chiqaring. Min al-jinnati wan nas. Odamlar orasida ham iblis va jinlar bor. Wa hamma. Ularni har qanday zaharli narsalardan o'zing himoya qil. Wa min kulli aynin lamma. Va har bir hasadli va yovuz ko'zdan o'zing asra. Bu duoni esdan chiqarmang. Siz bilan bo'lishmoqchi bo'lgan ikkinchi va oxirgi narsam, inshaalloh, farzandlarimizni shaytondan himoyalash uchun harakatda, izlanishda bo'lishimiz va bu albatta bola hatto bu dunyoga kelmasdan oldin boshlanishi kerak. Hatto siz uni ko'rmasingizdan oldin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, inson o'z ahliga, ya'ni ayoliga yaqinlashishdan oldin shunday deysin: Bismillah.
Allah nomi bilan. Allahumma jannibna ash-shayton. Ya Alloh, shaytonni bizga yaqinlashtirma. Va jannib ash-shaytona ma razaqtana. Shaytonni bizga bermoqchi bo'lgan rizqingdan uzoq qil. Ya'ni farzand nazarda tutilyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar: "Agar shu qo'shiluvdan keyin farzand ko'rish taqdirga yozilgan bo'lsa, shayton bu bolani hech qachon nayrangiga ilintira olmaydi. Bir so'z bilan aytganda, shayton bu bolaga hech qanaqasiga ta'sir qila olmaydi. Qaysiki dindan chiqishga va kufr qilishga undaydigan holatlarda." Alloh barchamizni o'z panohida asrasin. Videoni do'stlaringizga ham ulashing. Boshqalar ham ko'rib foyda olsin. Jazakallohu xayron. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.